Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga barxatni pirojnilar pishirib ko'rsataman. Juda ham chiroyli. Sizga yoqadi degan umiddaman. Buning uchun bizga 4 ta tuxum, 200 g shakar, qizil bo'yoq, soda, uksus, razrixritel, kakao, 150 g qatiq, 180 g o'simlik yog'i kerak bo'ladi. 4 ta tuxumni ham oq sarig'i bilan qo'shib, chaqib, mikser qilishni boshladim. Ikkiz gram shakar ham qo'shib ko'pirtirishni davom ettiramiz. Bir 180 ml o'simlik yog'ini ham qo'shdim. Bir choy qoshiq vanilin. 1 choy qoshiq kayni sodaga 1 choy qoshiq uksus solib aralashtirib qatiqqa qo'shaman. Yaxshilab aralashtirib massaga qo'shamiz. Qizil bo'yoqni kukunligidan ishlatdim men. Yarim choy qoshiq yetarli. Buni ham yaxshilab mikserlaymiz. Unni elakdan o'tkazamiz. Razrixritelni ham qo'shdim. Kakaoni ham qo'shaman. Kam-kamdan elab aralashtiramiz. Hammasi bo'lib 1/2 kg un ishlatdim. Unni ikkiga bo'lib soldim. Lopatkada chetlardagini ham yaxshilab aralashtirib bir xil massaga keltiramiz. Mana shunaqa suyuq quyuqlikda bo'lish kerak. Valistga pergament qog'oz solib, chetlarini to'g'irlab gaz duxovkasida 180 gradusda pishirishga qo'ydim. Manda 20 minutda pishib chiqdi. Mana tayyor. Endi serdechka qolibdi. Kesib chiqaman. Mana serdechkalar tayyor. Orqa oldini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham yumshoq, mayin. Propitka qilish ham shart emas.
Manda 25 de yüreğe çıktı. Şimdi kremini başlayalım. Kremi için 250 gram sliviçli sır. 1 tane mikser kovardım. 200 gram xona haroratidagi sariyog' va 200 gram sug'jonni malaka solib yaxshilab mikserlaymiz. Krem tayyor. Juda ham mazali krem chiqdi. Endi kremlash boshlayman. Krem sur bo'lgandan keyin ustiga ikkinchi sirdechkani yopib, chetlarini ham yaxshilab kremlab yuboraman. Ustini ham. Hammasini shu holatda qilib tayyorlab olamiz. Menda 12 ta pirojni chiqdi. Endi boyagi ortib qolingan biskvitni mayda kukun holiga keltirib, chetlariga surib chiqamiz, sepib. Pirojniylar tayyor. Yarmini ustiga hech narsa surmadim. Ularning ustiga malinalik varenye ishlatdim. Yarim piyola varenyega 1 choy qoshiq jelatin qo'shib, quyuqlashtirib oldim. Endi uni meshokka solib, qolgan pirojniylarni ustiga surib chiqaman. Ustini o'zingiz xohlagandek bezatishingiz mumkin. Men shu usulni foydalandim. Mana pirojniylar tayyor. Bittasini ichini kesib ko'rsataman. Ertasi kunga kuttirmadim sizni. Kesganda ham juda ham yumshoq. Ichlarini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham mazali. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Yoqadi degan umiddaman. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing va podpisatsiya bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.